Şunu sizler bilen tatlı mı? Koşuş, ötürüş, özgürtürüş. Şu dasturge yandı bugün sizlerge hisobot bölümünü koştu. Kursatı ötke temen demek. Ribbon page törge yazıp koyuyorum. Hisobot. Şimdi malumotlar bazası bile işletirdilerin. Lekin bazaların yandı açmaya kaldı. Yani bir haftadan ki kirganizden ki açmaya kaldı. Bunun için ne yapalımız? Aynamız sonu köpüdü. Hem aynaların kursatışlık için Shift F12 tükümesini basalımız. Shift F12 F12'ni basak röyhat çıkardı. Şu röyhatı tanılıp durup OK tükümesini basalımız. Tepede hem projektizi açı verirdi mi? Hem projektizi açı verirdi. Hop. Şimdi data modülü ötüp AutoCAD'ın içinden dasturumuzda başkattan bazaya bağlı koyuşluğumuz gerek. Çünkü bazamızda yolu unutulup kaldı da uşanın için. Yani ben bazanı kursat yapayım. Bu da preverke koyardım. Ve AutoTable'larımda aktif hususiyatını bu da fallaştırıp koyamam. Çünkü ben her derste kirip başka adamda başka projekti. Başka adamda başka projekti durgu etkiti yapayım da. Bazen yolu özgürlük kaladı. Yani en ahir ki mertte becergenimde izlek kaladı. Bu için o baza doğru kemiğe kalışı mümkün. Şu halette siz dasturunuzu bir mette işletip AutoConnection'dan başkattan bir mette palmatla bazasını yani access'li kursatı koyuşluğunuz gerek. Ve AutoTable'ı aktivleştirip koyuşluğunuz gerek. Sakla yapın bir mette işletip yuvaramayın dasturunu. İşlerde demek fakültet koşuştuk koşuştuk yalnızken hala ha? Sılarge güruh koşuş, talebe koşuşlar tavşırı kılıp birgen. Şimdi bu yerde demek ki fakültetin içi de bitti talebe var eken. Şu bitti talebe boyunca hisobot hosil qilishni o'rganamiz. Demek Action Manager'ga kiryapman. Mana bu yerga oldim bitta grup yaratib qo'ydi. Action Manager'dan yangi bitti bölüm koşu yapan da bunu caption'ıge hisobot deb yazıp koyayım buna. Hisobot. Bana bunu akkeli koyu yapan. Bunge hiç kendi resim basım hiç böyle koyma. Şu hisobot basılgen de koşulgen parça talebeler doğrusu deki malumatlarını çıkarışlıkını görmemiz. Bunun için komponentler paytrasının en pasıda mı? Üçte tip pasıda Fast Rapper Tour versiyası var eken bunda. Fast Rapper'da 4. versiyası. Başımızı götürürüz. Uxlagani kelmadi. Bu yerde demek birinci de turibdi. FreeXDB dataset turibdi. İkincisi de Fast Rapper turibdi. FreeX Rapper tükle olib kelib koydum. Endi bizge bu mana üstüge 2 metre basa yitirgen bosa hisobot yaratuvchi o'sha bizde oq listimizde ko'rinishidagi nimani ko'rsatib beradi. Mana buni ko'rinishi o'sha oq listimizda o'lcham 19 18 9 ga 30 nechchi ham. Ya 29 nechchi ham 30 da xolos 19 ga 30. Oq listimiz. Bundan ma'lumot ko'paygan sari masalan hozir men bitta qator uchun yarataman. Ma'lumot ko'paysa, ya'ni nechta bo'lsa, masalan, ma'lumotlar bazasida 500 ta talaba bo'lsa, 500 ta talabani to'g'ri bu yerga chiqarib berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi bundan chiqib ketyapman. Bizga kerak DB dataset kerak. FreeX DB dataset kerak. Bu nechta jadvalingiz bo'lsa, o'shancha qo'yasiz. Hozircha men faqatgina talaba bazasidan foydalanaman xolos. Deba datasetni, deba datasetni data source degan xususiyati bor. Data source degan xususiyatiga talabani o'zini ko'rsatyapman. Masalan, guruhda bitta ustun bor, fakultetda bitta ustun bor. Shuning uchun deba datasetga talabani o'zini ko'rsatdim. Endi uni bu tomonga o'tkazishni ko'ramiz. Fast reportga kiraman, ya'ni ustiga 2 marta bossam bu alohida oyna. Hisobot yaratuvchi alohida oyna. Har qanday hisobotning eng tepasida birinchi titul bo'ladi. Ya'ni nom. Buni joylashlik uchun mana chekkada Photoshop bilan ishlaganlar bormi?
Ha, paint görgenler var mı? Abi çekkasda onu instrumentleri bo'ladi ishlovchi. Buni ham xuddi o'sha chekkasida instrumentlari bor. Demak, qo'l ushlab turib u yoq bu yoqqa surish, ha, lupa kattalashtirish, kichiklashtirish, T harf yozuv yozish, cho'tka tozalash, endi insert band degani bor mana. Buning ichida ko'proq narsa bor. Insert band. Demak, birinchi turda report title. Title nimaligini bilamiz? Yuqoridagi nom. İkincisi report summary, pastki qismdagi nom. Kingisi page header, page footer. Footer. Ha, yuqori va pastga bo'limlar qo'yish imkoniyati. Header footer eng boshi bilan, masalan, 100 ta list bo'lsa, eng boshi bilan eng oxiriga nom qo'yish. Page header, page footer bo'lsa, har bitta listni boshi bilan oxiriga nom qo'yish hisoblanadi. Bu yerda demak birinchisini tanlasam mana report title bu bizga o'sha har bitta hisobotni eng yuqorisiga ma'lumot qo'yish imkoniyatini yaratib beradi. Eng yuqoriga qo'yib qo'yishimiz mumkin. E'tibor qaratsangiz, bundan faqat bitta qo'yiladi xolos. Mana o'sha bandga kirsam report title endi o'chib qoldi. Bundan boshqa qo'ya olmaymiz. Bundan boshqa foydalana olmaymiz. Chunki listni boshiga bir marta qo'yiladi. Masalan, birinchi kelganlarga har birining o'zining to'g'risida ma'lumot beringlar deganda, Excelda ham tema qismida nima to'g'risidaligi ma'lumoti bor, to'g'rimi? Talabalarning ota-onalari to'g'risidagi ma'lumoti turib, tepada birinchi yozib turib, keyin jadvallar bo'yicha ustunlar yaratilib ketilganmidi? Xuddi o'sha narsani biz title orqali qo'yishligimiz mumkin. Endi keyingisini ko'rayotgan bo'lsak, report summary. Bu eng oxiriga qo'yib qo'yiladigan izoh. Masalan, kimdir yozib turib, imzo qo'yish kerak bo'lsa, tasdiqlash kerak bo'lsa, guruh rahbari deb yozib turib, tagiga familiyasini yozib qo'yganmiz, nima qo'yilardi? Imzo qo'yib qo'yilardi. Endi xuddi o'sha narsani report summaryda qo'ysak, oxirida turadi. Bundan tashqari biz buni header va footer bilan qo'yishimiz mumkin. Header eng yuqoriga band yaratib beradi, footer eng pastiga band yaratib beradi. Va page header, page footer bor. Bu har bitta listga qo'yib ketadi. Masalan, bizda 200 bet narsa turgan bo'lsa, shu 200 betni hamma listada chiqish kerak bo'lgan narsalar bor. O'shalarni page header, page footerda qo'yishligimiz mumkin bo'ladi. Endi yozuv yozish. Demak, report titleda kingi tagida A harf turibdi mana. Shu A harfni bosib turib, biz bitta olib kelib turib, o'sha titlega qo'yotirgan bo'lsak, bu yerda ma'lumot qo'yishligimiz mumkin bo'ladi. Men yozyapman mana talaba ma'lumotlar ma'lumotlar bazasi deb yozyapman. Talaba ma'lumotlar bazasi deb yozsam mana menda nima ko'rinyapti xolos? Talaba degan narsa ko'rinyapti xolos. Chunki men haligi yozuv yozish uchun qo'ygan narsam mana shunchagina qo'yildi xolosda. Uni burchagidan ushlab kattalashtirib qo'yishim kerak mana. Endi yozuvni kattalashtirish xuddi tepada Wordga o'xshagan turibdi mana tepada shriftni tanlash, o'lcham berish, rang berish, o'rtaga surish, chekiga surish xuddi Wordga o'xshash bo'limi turibdi. Mana demak, bu yerda Arial turibdi. Bir 26 o'lcham tanlayapmanda, Zhirnik turib mana o'rtaga yozilayotgan qilib qo'yapman. Endi buni mana kattalashtirsam mana talaba ma'lumotlar bazasi turibdi. Ya'ni mana shu endi hamma nima yozgan atchotimda eng boshida shu yozuv ko'rinib turadi. Bunday yozuvlarni siz endi har bitta listga, har bitta o'sha nima aytganimdek qo'yib ishlashingiz mumkin. Endi ma'lumotlar bazasining ichidan ma'lumotlarni olish. Buni qanday qilib amalga oshiramiz? Fayl menyusiga kirsam, fayl menyusida yangi yaratish,
New report, yangi nima yaratish, yangi page yaratish, ya'ni yangi list yaratish, saqlash, ochish, chiqib ketish degan bo'limlar turibdi fayl menyusining ichida. Endi editga o'taman. Editga o'tsam, Ctrl Z tugmaligini bilamiz, ya'ni oxirgi bajargan ishimiz bitta orqaga qaytarish, bitta oldiga o'tkazish, bekor qilish, kopiyasini olish, xuddi shunday mana, o'zi ro'yxati bilan turibdi. Endi keyingisi report deganiga o'tyapman. Report degani birinchisi data turibdi. Data degani biz o'sha yaratgan ma'lumotlar bazamizni bu yerga bog'lash imkoniyatiga ega bo'lamiz mana. Datani tanlasa, nechta DB dataset qo'ygan bo'lsangiz, o'shalarni ro'yxat chiqadi. Shundan birinchisini mana pichka qo'yapman, bitta qo'yganman xolos. Agar ikkita qo'ygan bo'lganingizda, ikkita chiqadi. Tanlasam, u o'ng tomonga jadvalimning ichidagi ustunlarni ro'yxat chiqadi. Ko'ryapsiz, ID, familiya, ism, tug'ilgan yili, guruh ID degan narsa chiqyapti. Endi bulardan qaysi birini qo'ymoqchi bo'lsak, o'shanga moslarini olib kelib ishlatishligimiz mumkin bo'ladi. Qarang. Xo'p, nimaga keldim? Report title joylagan joyim keldim. Bu yerda master data degan turibdi. Master data joylayman. Master datani shunday joylashimga o'zi mendan select dataset so'raydi. Ya'ni qaysi dataset bilan bog'lanishimni so'raydi. Shu datasetda, demak, menda hozircha bitta talabani bog'laganman xolos, o'shani tanlab OK tugmasini bosaman. Buni ham ozgincha kattalashtirib olaman. Kattalashtirib olaman. Shriftimni bir 16 o'lchamga qo'yib, jirni holatga olib keldim. Sal ichki qismini kattalashtirdim. Endi bu master datada bizni jadvalimiz ichida 100 ta ma'lumot bo'lsa, 100 marta yaratishmaymiz-da, bitta yaratib qo'ysak, o'sha 100 tani o'zi avtomatik tortib olaveradi. Mana bunga familiyani olib kelib qo'yapman, e'tibor bering. Endi birinchi ID ni olib kelib qo'ysam mana. ID yoniga familiyani olib kelib qo'yaman mana. O'zi olib kelsangiz chiziq bilan ko'rsatib beradi. Keyin buni kattalashtirib, kichiklashtirishingiz mumkin. Va buni kichiklashtirib qo'yaman sal familiyam uchun. Yana bitta yaxshi usuli bor. Belgilanganini shuni control copy kopiyasini oladi. Control V desangiz o'zi shiqoncha turgan joyda paydo bo'lib qoladi. Siz shiqonchani xohlagan joyingizga qimillatishingiz mumkin mana. Ya'ni har safar yon tomondan olib kelib sozlagandan ko'ra bu bizga qulay va mana bu yonida strelkacha chiqadi mana. Shu strelkadan o'zingiz tanlab qo'yaverasiz. Demak, bu ismi bo'lsin. Deymanda Ctrl V deb turib mana to'g'risiga kelib qo'yib turib, yonidagi strelkani bosib turib, bu tug'ilgan yili bo'lsin deb turib, belgilab olishligim mumkin bo'ladi. Mana bu yerda mana lupani rasmi turibdi. Ya'ni proverbialni prosmotr deyiladi, oldindan ko'rish. Shuni bossangiz mana oldindan ko'rib beradi. Demak, talaba ma'lumotlar bazasi 1 alif vali va tug'ilgan yilini qo'yadik xolos. Sizni bazangizni ichida nechta ma'lumot bo'lsa, shunchani bu yerga olib kelib o'zi avtomatik tashab beraveradi. Bundan chiqib ketdim. Endi tagiga report summary qo'yaman, list tagiga qo'yay buni. Report summary oxirida chiqadi. Yana narsa dedim. Xo'p, bunga bitta tekst joylayman mana. Tekstni joylasam, tekst yozishim mumkin bo'lgan joy turibdi. Endi mana bu yerda mana format turibdi. Mana. Ko'ryapsizmi? Yoki bo'lmasa, buni yana boshqa usuli ham bor edi. Detail data ne rasm qo'yish mumkin? Hop, tekst olib kelib qo'ydim. Tekstni mana har xil formatlari turibdi dedim. Tekst bor.
tayyor formatlar bor, masalan number, data time, boolean tipi degan nimalar qo'yishimiz mumkin yoki yozuvlarimizni nimalarni tanlashligimiz mumkin. Endi mana bu yerda mana ABC deb turib pastga strelka turibdi yoki matematik hisob-kitoblar, shunga o'xshash narsalar qo'yishimiz mumkin. ABC ni pastga bossak, qarang. Data ichida bizning ustunlarimiz turibdi. Bundan tashqari o'zgaruvchilar bor mana. Variables bor, funksiyalar bor, klasslar bor. Bularni qo'yishimiz mumkin. Demak, buning ichidan bitta data ni tanlab qo'yibman. Data ni tanladim, ustiga 2 marta bosdim. Bu yoqqa chiqdi. Mana OK deb bossam, menga chiqadi. Mana OK deb bossam, sana mana bu yerda ko'rinib turadi. Predvartni prosmotr desam, list oxiriga sanani joylab beradi. Ya'ni list olgandan keyin sanani bu yerga o'zi avtomatik qaysi kuni chiqargan bo'lsangiz, o'sha kungi sanani sizga chiqarib berish imkoniyatiga ega bo'lishligi mumkin bo'ladi. Endi buni saqlab qo'yaman. Excel faylimni yoniga saqlab qo'yishligim kerak. Demak, nomini yozyapman. Hisobot deb yozyapman-da, saqlab qo'ydim, chiqib ketyapti. Endi mana bu yerda hisobot tugmasi bosilganda, dasturim ishlaganda, menga uni ochib berish kerak. Buning uchun quyidagi kodni yozishim kerak. Frx report deb turib control frx deb turib o'zi control probel bossak chiqadi. Biz frx report 1 bilan ishlayapmiz. Frx report 1 deb turib strelka show report deb yozsangiz show report deb yozsangiz sizga o'sha hisobot qilish uchun yaratgan oynangizni to'liq holatda hisobotni sizga chiqarib berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mana buni bosdim, demak hisobotni ichiga o'tib turib, hisobot deb bosayotgan bo'lsam, jadvalimning ichidagi ma'lumotlar chiqarib beriladi. Endi jadvalimning ichiga ma'lumot qo'shaman. Xo'p, bu bizga fakultet qo'shadi xolos. Ma'lumotlar bazasini ichidan shu yerdan bazamni ochib qo'shib qo'ya olaman. Xo'p, talaba bazasi ichiga kirdim. Buni ham birinchi aylik o'tkazib qo'ysam, bu ham chiqaveradi. Xo'p, kengisini yozyapman. Sotdiyev sotdi deb turib, buni ham birinchi aylikga yozib qo'ysam, biz birinchi aylik uchun ko'rgan narsalarimizni bu yerda chiqarib berishligi mumkin. Men bazaga to'g'ridan-to'g'ri ma'lumot yozib qo'ydim. Ishlatdim, hisobot bo'limini tanladim. Mana hisobotni yozsam, barcha qo'yilgan ma'lumotlarimiz tagmatak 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 bo'lib qo'shilib ketaveradi. Endi bunga qo'shimcha ravishda xo'p, chiziq chizish, orasini ajratish, shunga o'xshash bo'limlar bor mana. Fast reportga kiryapman-da. Mana bu yerda oxirgi mana ustunlarimizni oxirgisida mana line obyekt bor. Ya'ni obyekt uchun chiziq chizish bor. Men mana bu yerda master data'ning tepa qismiga mana chiziq chizib qo'yibman. Master data'ni tepa qismiga chiziq chizib qo'yibman. Shu master data'ning tepa qismiga chiziqni chizib qo'yganimdan keyin endi dasturimni ishga tushirayotgan bo'lsam, hozir men pastga tushirib yubordim uni. Uni saqlab chiqib ketishingiz kerakda, keyin uni ishga tushirishingiz kerak. Ishga tushirganimdan keyin endi hisobotni bosayotgan bo'lsam, har bitta nimaga o'zi chiziq. Men o'zi bitta chiziq chizdim. Sizni bazangiz ichida masalan 50 ta ma'lumot bo'layotgan bo'lsa, 50 tani hammasini ajratib chiqarish imkoniyatiga ega bo'ladi. Tushunarlimi?